xullas qaridoshlar bitta qaynatishga qo'yib, ana endan keyin ikki qoshiq qatiqni yaxshilab aralashtirib boyagi sutga yaxshilab aralashtirib ana endan keyin munday ichgin bonkachalaga quyib chiqib qanchadir muddat duxovkaga qo'yiladigan bo'lsa shunday ichgan qatiq bo'larmishda ma buni maqtanishini qaranglar qarindoshlar teskari qilsa ham buni qatig'i tushmas ekanda endi esa biz buni o'xsharmikan a turib chin bozor do'konimizga kelib bonka qidirishga tushdim qarindoshgar yaxshilab qarayotgan joyimda shunaqangi chiroyli bonkaga ko'zim tushdi aslida bu bonkalarga murabbo va asal solib qo'yishadi men esa shu ikki litrli bonkada qattiq ivitmoqchiman qarindoshlar qarindoshingiz oshxonaga kirganini qatdan bilsa bo'ladi bilaszlarmi qarindoshlar ana bilib oldinglar bitta kastrolkaga to'rt litr sutni solib qaynashga qo'ydim qarindoshlar bitta shunaqa zo'r qaynab chiqib ko'pirib ketdi sut yaxshi ham oqib ketmadi bo'lmasa mani точно bo'g'ib qo'yishardi ana endan keyin kosaga to'rt qoshiq qatiq solib boyagi sutdan ham kosaga solib ikkalasini <imit> yaxshilab aralash i araashtrd и обратноkask oib yaxshilab aralashtirdim asosiysi sut qaynoq emas iliq bo'lishi kerak ekan yana bizning o'sha chin bozordagi <laughs> bankachalarimiz o'zi ham ikki litrlik bonkaga cho'mich bilan bittalab solib o'tirishini qarasanglarchi undan keyin o'zbekcha ili hsob qo'ya de keyin mnga bitta narsa ham qiziq bo'vaptimn to'rt litrga moslab bonkalar olib kelgandim bitt bnkam ikki litr bitta bankam esa bir yarim litr общий uch yarim litr bo'lyapti lekin yarim litr sut qayeqqa yo'q bo'lib qoldi ekan a mayli endi nima bo'lsa bo'lardi duховкaga qo'ymadimda o'zbekcha qilib o'rab qo'ydim qatularni ishdan keyin kelib ne ko'z bilan qarasamki qattiq yarmi yo'qdey men ishdan kelgunimgacha qatig'i chb uydagilar ichb da agar ularg hech narsa qilmagan bo'lsa demak qatig'im zo'r chiqibdi o'zim proba qilishni boshladim Masasiga prosta gap bo'lishi mumkin emas qarindoshlar dard ko'rmasin happ